komilo lasla tashqi ishlar bu bu yo'lda ko'mir sanoatini o'zbekistonda o'g'li orqali ko'mir sanoatini ham qo'lga kiritdi Parpip avtomobil sanoati oziq ovqat sanoati o'g'illari orqali kirgan uni qudasi bo'lgan rustam inayatov esa umumiy boshqaruvga ega xotini orqali medikament sohalar meditsina sohalaridagi kirim chiqimni nazorat qilyapti bu odamlarning asosiy puli rossiya orqali aylanadi shuni bilinglar chet ellarda masalan inoyatibning avstriyadagi shirkatlarni holdinglarini fosh qilganman uyiga borganman villalarga qudalari mudalari bilan birgalikda borgan uchta villasi bor venaning boylar yashaydigan joyida bu holdinglardagi pullar eng asosiy o'sha faqat nomiga ochilgan dubay dubay orqali dubaydagi iat mulklari boshqalarni i̇şte o'sha yerdagi otellar dam olish markazlari villalar zavodlarini ham fosh qilganman